Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Har doimgidek Qora Ajdarxo eng so'nggi O'zbekiston va Osiyoda yuz berayotgan futbol xabarlari bilan mavzuni davom ettiradi. Bu haqida gapirishni istamagan edim. Lekin ba'zi bir futbolchilarimizga, ba'zi bir terma jamoalarimizga, ba'zi bir klublarimizga saboq bo'lsin deya ushbu mavzuni biroz bo'lsa-da to'xtalishga qaror qildim. Ayollar terma jamoamizning turnirdagi ishtirokiga nazar solmoqchiman. Barchamizning xabarimiz bor, ayollar milliy terma jamoalari o'rtasidagi ilk marotaba tashkil etilgan KAFA turniri qariyb 12 kun davom etdi. Unda barcha jamoalar 4tadan o'yin o'tkazdilar. Xususan O'zbekiston ayollar milliy terma jamoasi barcha uchrashuvlarda g'alaba qozonib 12 ochko jamg'argan holda musobaqa chempioniga aylanishdi. Qayd etish kerak, jamoamiz 4 ta uchrashuvda raqiblar darvozasiga 20 ta gol kiritib, o'z darvozasidan birorta to'p olib chiqmadi. O'zbekiston Tojikiston 6-0, O'zbekiston Turkmaniston 6-0, Qirg'iziston O'zbekiston 0-7, O'zbekiston Eron 1-0. Mana sizga rekord. Mana sizga futbol. Ha, qadrli futbol muxlislari, bu bilan qaysidir klublarni, qaysidir milliy terma jamoamizni tanqid qilmoqchimisan deb o'ylasangiz, albatta tanqid qilmoqchiman. Mana erkaklarimiz eplay olmagan ishni ayollarimiz qoyil maqom tarzda, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, super tarzda uddalashdi, bajarishdi. Rahmat ayollar terma jamoasi, juda ham xursand bo'ldim. To'g'ri, bu turnir garchi qanaqadir jahon chempionatiga yoki qanaqadir musobaqaga yo'llanma bermasligi mumkin, lekin Osiyoda kerak bo'lsa, o'zimizni ayollarimiz qanaqa kuch qudratga egaliklarini yana bir bor futbol bo'yicha isbotlashdi. Juda ham xohlar edim O'zbekiston milliy terma jamoasi, ya'ni erkaklar terma jamoasi ham ushbu turnirdan o'zlariga kerakli saboqni olib, ushbu ayollar terma jamoasidan o'rganishlarini istab xohlab qolgan bo'lardim. Ushbu g'alaba bilan, ushbu chempionlik bilan O'zbekiston ayollar terma jamoasini tabriklayman. Albatta umid qilib qolamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi, erkaklar jamoasi ham albatta mana shunday natijalarni qayd etishadi. Ushbu g'alaba bilan yana bir bor tabriklaymiz barcha futbol muxlislarini. Ayollar terma jamoasini kuzatib, qo'llab-quvvatlagan futbol muxlislariga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Rahmat ayollar terma jamoasi, umid qilib qolamiz. Hali oldilaringa qo'ygan maqsadlaringa erishasizlar. Albatta oldimizda ayollar o'rtasidagi jahon chempionatlari, Osiyo chempionatlari turibdi. Ana shu musobaqalarga birinchilardan bo'lib yo'llanmalarni qo'lga kiritasizlar. Qisqacha qiladigan bo'lsak, ushbu vaziyatga e'tibor qaratdim. Bular ham O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, O'zbekiston bayrog'i ostida, O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi sifatida musobaqada da to'p surishdi. Rahmat qizlar, ayollar, barchangizdan minnatdormiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Qora Ajdarxo bilan qoling. Albatta, yaxshi fikr mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Biz yana gaplashamiz. Salomat bo'ling.